Mana shu ko'rinishda mana og'iz qo'ydik. Baholanki og'iz shart emas qo'yish. Og'iz ochiq holatda gaz sarfi kamroq bo'ladi. Yo'q holatda gaz jarayongan hisoblanib, gaz sarfi ko'proq bo'ladi. Yonish qismi shunday, karelkangiz mana shu ko'rinishga ega. Xo'p, assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana qishki mavsumga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Kotellarni yasashni boshladik. Tejamkor kotellarimizni mana yangi listlardan yasayapmiz. Tak. Xo'sh, listimizni o'lchami 1.27 ga 2.51 sm ekan. Demak, temir listimizni joyida bichib olyapmiz, kamroq atqot tushishi uchun. Mana o'lchamlar bilan tanishtirib o'taman. Mana ustki qismi uchun mana ikki qator mana to'rburchak qilib chizib oldik. O'lchami 32 ga 50, mana ko'rib turganingizdek. Mana shunday ikki qator ketyapti mana. Birinchi ikki qatorimiz 32 ga 50, ikkinchi ikki qatorimiz 31.2 ga 50 bo'ldi. Sababi ichiga sal kirib turgan hisobi to'rburchak kotel chiqadi. Demak, keyingi qatorimiz ustki va pastki qismi uchun mana 32, mana har tarafi 32 sm'dan buni pastki qismi bo'ladi. Demak, 31.2 yuqori qismi. Qancha oldu? Tom qismi. Demak, keyingisi bu ichki qismi uchun. Mana shunaqa to'rburchak listani chizib oldik. Demak, ichki qismi 24.4 ga 39.6 sm'dan to'g'ri keldi. Buni lazerga olib borib, tekshirib kelamiz va trubkalarimizni qo'yamiz. Mana shunday ko'rinishda kotellarimizni yasaymiz. Xo'p, mana hurmatli kuzatuvchilar, kotellarimizni bichib oldik, kesmaylar qilib kesib oldik hammasini. Mana bu kichkina o'lchamdagisi bu ichki qismi, bu ikkita katta o'lchamdagisi ustki qismlari. Bu kvadratlarimiz ham pastki va ustki qismi tashqi tarafdan. Demak, 32 ga 32 o'lchamda pastki qismi, 31.2 ga 31.2. Tak, tepa qismi. Mana bu 32 ga 50. Tak, bir tomoni, ya'ni kim ikki tarafi, 31.2 ikki tarafi bu ichki qismiga. Ichki qismini lazerda teshib kelamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, mana kotelimizni yasashni boshladik. Kotelimiz lazerda teshtirib keldik. 18-ta 25-li trubaga mo'ljallab teshtirib keldik. Bu kotel tak qismi. Shuni hozir ikki yon tarafini tak qismiga svarka qilishdan boshlaymiz. O'lchamlarimiz aytib o'tganmiz, hammaga ma'lum. Mana kotelimizga teplo obmennik kranini qo'yishni boshladik.
maxsus lazerda tekshirib kelgandik teshiklarimizni, mana ko'rib turibsiz, qiynalmasdan katta aniqlikda qo'yilyapti. Turbamiz razmeri 25 mm heniga. Demak, bu masofa 25 cm bo'ldi. Xo'p, devorlari qalinligi 208 mm. 3 mm ga yaqin. Mana shunday ko'rinishda joy oladi. Teplobenklarimiz. Demak, kotelimiz og'zi kattaroq bo'ldi ozgina. 20 cm. Sababi kuchliroq garelka qo'yamiz. 9 ta taroqqa ega bo'lgan garelkani kotel quvvatini oshirish maqsadida. Xo'p, mana shu ko'rinishda bo'ladi. Endi mustahkam savakilib chiqamiz. Xo'p, mana teplobenklarni qo'yib oldik. Mana shunday ko'rinishda svarkalab oldik, mana oldi orqa tarafidan hamma tomonlama svarkalandi. Mana oldi, mana orqa tarafi. Demak, endi svarkamizni tekshirish uchun yuqori qismini yopamiz va pastki qismini yopamiz va mana shu og'zidan suv sop qo'yamiz. 10 soat, 12 soat mobilda xolos bir kechaga qoldiramiz va tekshiramiz shu orqali. Keyin kotelimizni yiqib to'laymiz. Xo'p, kotelimizni mana yuqori qismini birinchi yopib olamiz. Keyin tagiga o'tamiz. Xo'p, mana yuqori qismini ham svarka qilib oldik. Mana shu ko'rinishga keldi. Endi pastki qismini svarka qilamiz. Yaxshi pastki qismini svarkalab ichiga suv solamiz. Xo'p, kotelimizni mana ikki taraflama yopib oldik. O'ziga xos idish hosil bo'ldi. Ya'ni qozonxona. Hozir qozonxonaning o'rnida mana issiqlik ta'minlanadigan joyda suv bilan tekshiryapmiz. Mana shunday holatda tekshirib olamiz. Kotelimizga mana dimoqot qo'yishni boshladik. Mana shunday ko'rinishda. Bularni oldida biz dimoqotimizni qo'yib olamiz. Va mana orqasi yig'ib tashlaymiz kotelimiz. Xo'p, mana shunday tarzda svarkalab oldik. Mana dimoqotimizni ham qo'yib oldik. Endi yon taraflarini qo'yib kotelimizni tera boshlaymiz. 89 diametrdagi turba qo'yildi dimoqotga. Xo'p, mana shu ko'rinishga keldi. Mana endi yaxshilab svarkalab chiqamiz. Va uski qopqog'ini ham qo'yib svarkalab tayyorlaymiz. Kotelimiz deyarli tayyor bo'ladi. Xullas, mana ikkinchi suv bilan sinash jarayonini ham o'tyapmiz. Suv sop ko'ramizda. Birinchi safar solganimizda ichida kamchilik bormi yo'qmi tekshirib oldik. Ikkinchi safar bu tashqi ko'rinish. Tashqi shoflarimizda kamchilik bormi yo'qmi tekshirish maqsadida suv solib tekshirib olyapmiz. Xo'p. Mana shunday ko'rinishda tekshirib olamiz va oxirgi bosqich tepa qismini yopib tashlaymiz. Xo'p, mana kotelimiz tayyor bo'ldi. Mana shunday ko'rinishga keldi kotel. Kotelimiz 250-300 metr kvadrat joyda qizdirishga mo'ljallandi. Ichida 25 litr trubkadan 18 ta qo'yildi. Demak, og'iz qismi 9 tali 9 ta taroqqa ega bo'lgan atmosferik garelkaga mo'ljallandi. Dimoqotimiz 89 litr truba. Hurmatli kuzatuvchilar, kotelimiz mana shunday ko'rinishda joy oldi. Oldingi tizim bo'lgan, endi oldingi tizimning o'rniga
Mana shu kotelimizni qo'ydik. Kotelimiz mana bu kotelda o'rniga qo'yildi. Eski kotelimiz o'tinga mo'ljallangan, ko'mirga o'tinga. Mana shunday ko'rinishda kotel. O'lchamlarini ko'rib turibsiz, mana ichkarisi qanday katta. Aynan ko'mirga mo'ljallangan kotelimiz ishlab turgan. Gazda sarf xarajatlari katta bo'lgani sabab mana ekonom kotel yasab qo'yib berdik xonadon egalariga. Nasib bo'lsa qish kunlari tejamkorligi ancha yaxshi bo'ladi. Kotelimiz tizim katta 300 metr kvadrat joydan oshiroq ekan. Sinovdan o'tkazdik, ishlashi yaxshi. Mana shu ko'rinishda kotelimiz joylandi. O'z o'rnini egalladi. Bu kotel endi o'tinda ishlaydigan xonadonlar bo'lsa, o'sha xonadon egalariga sotilsa bo'ladi. Kotelimiz xonadon egalari aytishlaricha 30 yoshga ega kamida. Mana shu o'tin yumoslashgan kotel. Mana shu ko'rinishda mana og'iz qo'ydik. Vaholanki og'iz shart emas qo'yish. Og'iz ochiq holatda gaz sarf kamroq bo'ladi. Yopiq holatda gaz chala yongani hisobiga gaz sarf ko'proq bo'ladi. Yonish qismi mana shunday. Garelkamiz mana shu ko'rinishga ega. Shu tarzda kotelimiz o'z joyiga kelib qo'ndi. Shu bilan ishimiz yakunlandi, hurmatli kuzatuvchilar. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling, sog' bo'ling.